O'rtoqlar, mana man Zavroshkaga keldim. Necha mana o'rtoqlar bilan Salom. Ne- necha yildan beri qurilmayapti uyimizdan oldida. Mana hozir ko'rsatib chiqaman. Ну, нормально вот. Ikkinchi hali qurish qilmaganda. Bu qaranglar. Nima bular bu yoqxonani? Mana ko'rasizlarmi? Бля, bu qat. Qaranglar. Mana Nima bular? Podval ham bor. Nima bular? Podvalga ham chiqib ko'rsataman. Hı. Bu qaranglar. Qat bu yurgan. Voy, Блин. Oyog'iga narsa kirib ketish ehtimoli ko'p. Juda. Puli. Kim hozir? Bilmasam. Podvalga ketdik, podvalga. Kechqurun kelolmadik, ruxsat berishmadi. Mana tushamiz. Bu yoqga o'zi kelishga hech kim ruxsat bermasdi bizga. Hozir Mana бля. Pish. Uncha qop-qorong'i. Chiq. Oyog'iga narsa kirib ketdi. Joy bosib qolishi. Narsalarni ehtimoli juda ham ko'p. Mana shu videoda 1000 ta layk yig'ilsa, mana shu yerga kechqurun kelaman. Mana buni qaranglar. Mana shu yerga kechqurun kelaman. 1000 ta layk. O'zimizning. 1000 ta. O'rtoqlarim bilan kechqurun kelaman. 1000 ta laykdan keyin.